Assalomu alaykum barchaga. Mening ashaddiy muxlislarim va qadri qimmat aziz muxlislarim. Sizlarga yana audio hikoya tayyorlab keldim. Yana qimmatli vaqtingizni kamina begizodlik oladi. Xullas siz bilganingizdek, o'tgan galdagi Ajal Muzqaymoq hikoyasini eshitganingiz va men shuni davomini tayyorlab keldim. Har uruski bo'lib sizni istagan kuyga solishi mumkin. Trailer janri, mistika janrida. Xullas joyingizga mahkam munosib oling, quloqcha noshukdan taqib oling. Hech kim bezovta qilmaydigan joyda bo'ling. Ana endi hikoyamizni boshlasak ham bo'ladi. Xullas, shu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hikoyani biroz avvalgi qismiga to'xtalib o'tib ketsak, hech ajablanarli bo'lmas edi. Men sizlarga o'tgan qismdan qisqa parchadan boshlab beraman. Xullas, tayyormisiz? Men unda hikoyamni boshladim. Odil u yerda ko'rgan manzara quyidagicha edi. Hammayoq qonga belangan va badbo'y edi. Shuningdek, yerto'la bo'ylab qandaydir qora shilimshiq suyuqlik ham oqqan edi. Bu aniq qon emasdi. Ammo Odilning eng qattiq qo'rqitgan narsa bu o'nlab insonga tegishli bo'lgan suyaklar va vahshiylarcha burdalab tashlangan yosh bolakaylarning murdalari edi. To'g'ri, Odil yo'qolgan bolalarni shu yerdan topishga ishonardi, ammo bunday manzara uning yetti uxlab tushiga ham kirmagan edi. U atrofida sochilib yotgan kiyimlardan shuni angladiki, bu burdalangan murdalar aynan bir necha kun oldin yo'qolgan bolalarga tegishli. Odil vahima ichida shoshilgancha yerto'laga ham kamera o'rnatdi-yu, tezlik bilan kulbadan chiqib mashinasini bor tezlikda haydab ketdi. Zobitlar bundan shokka tushdi. Ularning miyasida faqat bir savol aylanardi. Bu otilgan o'qlar natijasida har qanday jonzot qiymalanib ketishi kerak, ammo nega bunga ta'sir qilmayapti? Maxluq esa tanasidagi o'qlarni bittalab sug'urgancha zobitlarga qarab qo'rqinchli qah-qah urardi. Zobitlar endi og'ir qurollardan foydalanishdi. Огнеметlar, hatto granatalarni ishlatishdi. Ammo bu qurollar maxluqning biroz jarohatladi, xolos. Shundan ham uning jarohati bir necha daqiqa bitib ketdi. Buni ko'rgan zobitlar vahima ichida mashinalari tomon yugurishdi. Ammo maxluq ularga bir necha soniyada yetib olib, zobitlardan birining boshiga tirnog'ini botirdi. Natijada uning boshi uzilib yerga tushdi. Qolgan zobitlarni ham tanasini bo'laklab tashladi. Faqat 2 nafar zobit u yerdan tirik chiqdi va bo'lgan voqealarni polkovnikka aytishdi. Polkovnik eskangrab qoldi, chunki u bunday voqealarni fantastik kinolarda ham ko'rmagandi. Uning boshi qotib qoldi. Bu qanday maxluq bo'ldiki, hech qanday qurol yaroq ta'sir qilmasa deb o'ylardi. Shunda u yordamchisiga eng oliy toifali biologiya va kimyo mutaxassislarini topib, huzuriga olib kelishlarini buyurdi. Yordamchi uning aytganlarini bajarib 2 olimni polkovnikning oldiga boshlab keldi. Polkovnik ular bilan ko'rishib o'zini tanishtirdi va ular bilan tanishgach, bo'layotgan voqealarni ularga tushuntirdi va o'sha maxluqni o'rganishni va uni qanday yo'q qilish mumkinligini aniqlashni buyurdi. Shunda olimlar kuchli dozadagi uyqu dorisini maxsus shprishga joylashdi. Bu shprishni snayper vintovkasiga joylab otish mumkin. Ya'ni zobitlar o'sha kulba yaqiniga borib maxluqni poylay boshlashdi. U ko'ringach boshini mo'ljallab o't ochishni uyqu dorisining nishonga tegdi. Maxluq bir necha daqiqadan so'ng hushidan ketdi.
Olimlar uni maxsus laboratoriyaga olib borib, u yerda uning ustiga tadqiqot olib borishdi. Bir necha kundan so'ng professor Temur Tahirov polkovnikning yoniga keldi va dedi: "O'rtoq polkovnik, biz bu maxluqni obdon o'rgandik va shuni bildikki, u mutant, ya'ni u avval oddiy inson bo'lgan, ammo keyinchalik mutantga aylantirilgan. Gap shundaki, uning tanasiga prion oqsili yuborilgan. Bu oqsil fanga to'liq ma'lum emas va bu odamlarni qanday ahvolga solishni oldindan aytib bo'lmaydi. Ko'pincha noyob kasalliklarga ham aynan shu oqsil sabab bo'ladi. Bu oqsil asosan vahshiy hayvonlar tanasida uchraydi, ammo insonlar va uy hayvonlari orasida uchramaydi. Shuningdek, quturish kasalligini qo'zg'atuvchi viruslar tarkibida ham shu prion oqsili bor. Hozirgi holatda esa ushbu oqsil laboratoriya sharoitida yaratilib, bemorning tanasiga yuborilgan. Natijada bu oqsil bemorning hujayralarini o'ldirib, boshqatdan yangilagan. Ammo endi bu hujayralarning tarkibi o'zgargan va bemorning hujayralarini o'ldirib, yangi hujayra bilan to'ldirgan. Bu hujayralar juda tez ko'payish xususiyatiga ega bo'lib, har qanday jarohatni saniyalar ichida bitirishga qodir. Hatto bu mutantni tanasini ikkiga bo'lib tashlasangiz ham to'liq tiklanish uchun bir necha soat yetarli. Buni bartaraf qilishni iloji bormi? So'radi polkovnik. Dunyoda faqat bir joyda shunday virus yaratilgan. U virus juda xavfli. Biologik qurol bo'lib, har qanday jonzotning tanasini soniyalar ichida molekulalarga ajratib tashlaydi. Ammo u juda maxfiy saqlanadi, dedi professor Tahirov. Bu virus qayerda saqlanadi, bilmaysizmi? So'radi polkovnik. Aniq bilmayman, ammo taxminimcha Nevada shtatidagi sahroda Fort Carson qishlog'i atrofida maxfiy yerosti laboratoriyasi bor deb eshitganman. Ehtimol o'sha yerda saqlansa kerak, dedi professor. O'ylab gapiryapsizmi? Axir u yer qanday maxfiy joy ekanligini, qanchalar qattiq qo'riqlanishini bilasizmi? U yerga odam u yoqda tursin, pashsha ham kira olmaydi-ku, dedi polkovnik tutaqib. Undan ko'ra boshqa tuzukroq maslahat bering, dedi professorga. Professor o'ylanib dedi: "Ikkinchi yo'li yadro bombasi yordamida uni yo'q qilish. Ammo birinchidan bizda bunday qurol yo'q. Agar bo'lganda ham bu faqat mamlakatimizga misli qurilmagan talafot olib keladi." Polkovnik chuqur uyga toldi. Bir necha soatdan so'ng Odilni xonasiga chaqirdi va professor bilan bo'lgan suhbatni batafsil aytib berdi. So'ng Odilga qarab, "Endi nima qilamiz? Sizning fikringiz qanday, kapitan To'rayev?" dedi. Odil shoshmasdan so'zlay boshladi. "O'rtoq polkovnik, mening bir do'stim bor. U yoshligidan kompyuter va dasturlash tizimiga qiziqardi. Hozir juda kuchli xaker bo'lib ketishgan. Amerikadagi nufuzli bir kompaniyada kiber xavfsizlik bo'limida ishlaydi. Ismi Diyorbek." "Juda yaxshi", dedi polkovnik. "O'sha do'stingiz bilan hozir ham gaplashib turasizmi?" "Ha, albatta. U mening eng yaqin do'stim", dedi Odil. "Unday bo'lsa bizga uning yordami juda kerak. Uni meni bilan bog'lang", dedi polkovnik. Odil do'stiga qo'ng'iroq qildi. Biroz salom-alik va hol-ahvol so'rashgach, "Do'stim, sen bilan polkovnikimiz gaplashmoqchilar", deya go'shakni polkovnikka berdi. Polkovnik ham salom-alik qilgach, bo'layotgan voqealarni Diyorbekka batafsil tushuntirdi. "Qayerda bo'lsam ham vatan oldidagi burchimni bajarishga doimo tayyorman", dedi Diyorbek. Suhbat tugagach, polkovnik Odilga dedi: "Ertadan boshlab sizga ta'til beraman.
Amerikaga yo'l olasiz va do'stingiz yoniga borasiz. Qanday qilib bo'lsa-da, o'sha virusni bu yerga olib kelasiz. Bu yo'lda qanday yordam kerak bo'lsa, bemalol so'rayvering. Tushunarlimi? Xuddi shunday o'rtaq polkovnik. Boring, sizga ruxsat, dedi polkovnik. Odil uyga borib safariga tayyorlana boshladi. Bir haftadan so'ng Amerikaning Viskonsin shtatiga uchib ketdi. Chunki do'sti aynan o'sha yerda yashardi. Bu paytda Diyorbek Odilni kutib olish uchun aeroportga kelgandi. Quyuq salom alikdan so'ng Diyorbek Odilni uyiga boshlab bordi. Quyuq ziyofat va mehmondorchilikdan so'ng Odil Diyorbekni bir chetga imlab maqsadni tushuntirdi. Diyorbek Odilga bir boshdan so'zlay boshladi. Do'stim, bunday ma'lumotlar ochiq internetda bo'lmaydi. Biz bu haqda Darkentdan ishlashimiz kerak. Mayli, qayerdan bo'lsa ham shu zona 51 haqida ma'lumot topishimiz kerak, dedi Odil. Shundan so'ng Diyorbek kompyuterini yoqib Darkentga kira boshladi. Darkentni kezib yurar ekan, ko'zi bir saytga tushdi. Odil hech narsani tushunmay turardi. Shunda Diyorbek sayt haqida ma'lumot bera boshladi. Bu sayt odam ichki organlari, shuningdek odam terisidan yasalgan buyumlar sotiladigan onlayn do'kon hisoblanadi. Odilning tanasi muzlab ketdi. Qanaqasiga, dedi hayrat va dahshat ichida. Bu yerda qanday taqiqlangan narsalarni topsa bo'ladi, dedi Diyorbek. Ammo bizga zona 51 haqida ma'lumot kerak, dedi Odil. Menimcha shu sayt adminining ham shunga aloqasi bor. Diyorbek saytdagi eng arzon tovarga buyurtma berdi. Bu telefon xilofi bo'lib, odam terisidan tayyorlangandi. Odil buni ko'rib, esxonasiga chiqib ketdi. Chinni bo'lganmisan, dedi baqirib. Axir bu insoniylikka ham, dinga ham to'g'ri kelmaydi-ku. Bilaman do'stim, ammo bu narsa bizga dalil uchun kerak. Men hozir saytni buzib, sayt adminining kimligini va qayerda yashashini aniqladim. Ammo agar biz shunchaki uning uyiga borib bu haqda surishtirsak, u hech narsani tan olmaydi. Bu saytni yopib yuboradi. Ammo ushbu buyum qo'limizda bo'lsa, biz uni shu bilan qo'rqitib, u odamning zona 51 bilan aloqasi bormi yo'qmi bilib olamiz, dedi Diyorbek. U odam kim va qayerda yashaydi? So'radi Odil. Uning ismi Freddy Pernis, yoshi 57 da. Las Vegas yaqinidagi Fort Carson nomli tashlandiq hududda yashaydi, dedi Diyorbek. Azizlar, hikoyam yoqqan bo'lsa, hikoya haqida fikrlaringizni layklaringizni bosib tashlangizlar. Hikoyaning davomi chiqadi yana. Albatta sizni kommentlaringiz va layklaringiz yordam beradi bunga. Ko'proq davomi chiqish uchun layklarni bosing. Biz esa ijoddan to'xtamaymiz. Barchangizga rahmat, o'zingiz ehtiyot qiling. Keyingi hikoyalarimizda ko'rishguncha siz bilan bloger Bekzod Beknur bo'ldi. Xayr, sog' omon bo'ling.